dunyosi. Mezikka chiqdi. Qani? Boshqacha, bizni sevgimiz boshqacha. Rahmat adasi deb ikkita 17 qo'yganmi? Ha, boshim urib yorib tashlaymi hozir, mana shu telefonga uraymi? Seniki o'zi 17-ku. Rahmat adasi deb ikkita telefon. Menga qarang, bu tenda idishimi deyman, ha, ayasi, o'zingizda bo'lavering. Hozir Asl bilan Yulduzni yomonlab istoriya chiqaraman ikkalasini. Qani? Nima aldaysiz, ha? Eringizni qo'lida 14 ga ayasi, keyingisi. Eringiz mana nima 17 olgan bo'lsalaring, eringiz mana 16 nima, nechi bu? 15 yarimda ushlab turibdi. Hozir dadasi ko'rib olay, to'xtab turing, iltimos. Eringiz 15 yarimda turibdi-ku. Agar ertaga 17 ikkita 17 ko'rsatmasalaring, xalqqa sharmanda qilaman yolg'onchilarni. Voy men.